Inson organizmi, uning tanasi haqida biz ko'p narsa bilamiz. Ammo bu hammasini bilamiz degani emas. Turfa olam hozirgi videorolik orqali sizga inson tanasi, organizmi haqida siz bilgan yoki bilmagan qiziqarli faktlarni namoyish etadi. Bizga ma'lumki, inson miyasi uni tanasidagi barcha og'riqlarni unga bildirib, sezdirib turadi. Ammo miyaning o'zi hech narsani va hech qanday og'riqni sezmaydi. Shuning uchun ham miyadagi operatsiyalar insonga narkoz bermasdan, u o'z xushida bo'lgan paytda qilinadi. Odamzod oshqozonining yarmi, 80% jigari, shuningdek, ikkita buyrakdan biri olib tashlanganda ham u uzoq vaqt yashay olishi mumkin. Agar inson oshqozoniga ovqat hazm qilish uchun tomadigan suyuqlik uning terisiga yoki tashqaridagi qandaydir a'zosiga tushsa bormi? O'sha yeri darhol erib teshikcha hosil bo'ladi. Bu suyuqlikka faqat oshqozongina bardosh bera oladi xolos. Odam tilidagi ta'm bilish xotirasi har 10 kunda yangilanib boradi. Inson tana haroratining eng baland bo'lgan gradusi bu 46,5 gradus hisoblanadi. Odam bir qadam yurish uchun 200 ta mushaklarini harakati talab etiladi. Inson oshqozonidagi ichaklarning uzunligi 9 metrni tashkil etadi. Uyimizdagi changlarning aksariyat qismi bizning tanamizdagi o'lik terilarning zarralaridan tashkil topadi. Bu degani, chang inson terisidan tashlangan o'lik terilardir. Inson yuragi bir kun davomida sarflaydigan energiya bilan eng og'ir yuk avtomobili 30 km masofa yo'l bosadi. Bunday olib qaraganda inson suyaklari po'latdan ham kuchli sanalib, odam suyagining 30%ini suv tashkil qiladi. Odam organizmidagi 20% kislorod va 20% qon inson miyasini ishlash uchun sarf qilinadi. Odamda yurak urishi u tinglayotgan musiqaga qarab o'zgarib turadi. Ishonmaysizmi? Unda sinab ko'ring. Agarda odam organizmidagi barcha bakteriyalarni yig'ib chiqilsa, ularning vazni 1 kg 800 g ni tashkil etadi. Inson barmoqlari singari inson tili ham izlarga ega. Hech bir insonniki bir-biriga o'xshamaydi. Odam hayoti davomida o'sishdan to'xtamaydigan ikkita a'zo bor. Ular ham bo'lsa quloq va burundir.